Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarim. Men yana Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida yashovchi Usmonov Muzaffar Mahmudovichman. Hurmatli yurtdoshlarim, bugungi sanamiz 2025-yilning 25-aprel kuni. Men hozir bu O'zbekiston Respublikamizning Samarqand Registon maydonidagi madrasalar kompleksidagi bu bizning birinchi O'zbekistonimizni mustaqillikka yetaklagan marhum birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karim bo'ladilar. Bu Islom Abdug'aniyevich Karimning turgan joylaridagi bu Samarqand Registon maydonidagi madrasalar kompleksida bu joyda 2 yilda bir marotaba o'tkaziladigan dunyoning har tomonidan 120 dan 150 tagacha klassik namoyandalari keladi. Shu qatori svetli, rangli, har xil shov-shuv dasturlari o'tadi bu yerda. 1 millionga chet ellik mehmonlar kelib, yurtimizning har viloyatlardan 4 millionga yaqin yurtdoshlarimiz bu maskandan dam olib, sayyohlar bilan kelib ketishadi. Eng qizig'i menda shunday taassurot qoldiki, bu bizning Farg'ona viloyat Dang'ara tumani bilan bu joydagi holatlar ot bilan tuyacha farqi borligini bilib o'tdim. Sababi mana bu yerda oddiy birgina misol, mana hech qanday bu joyga qurilish yo bir narsalar o'zboshimchalik bilan qurilgan joy ko'rilmaydi. Lekin mana bu yerdagi ko'kalamlashtirishlarni ko'rib odam o'zingga hayron qolasan. Sabab nimaga desangiz, mana bu yerda olib kelingan grind travalar hammasi o'z vaqtida qaralib kelyapti. Qolaversa mana bu yerdagi archalar o'z did farosati bilan bu joylar qaralgan. Naqqoshlik bilan xuddi bezab qo'yinganga o'xshaydi. Lekin bizning Dang'ara tumanimizning yoshlar istirohat bog'ida xuddi shunday qachon bu taassurotlar bizda bo'lib o'tadi, men aqlim yetmadi. Lekin mana bu joydagi holatga men shunday narsa aytmoqchimanki, bu bizning marhum birinchi prezidentimizni davrida hozir bizning viloyat hokimimiz bo'lib ishlab kelayotgan Xayrullo Bozorov bu birinchi marhum prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning davrida o'z ish faoliyatini boshlashgan. Lekin mana bu gullarni ko'rib, odam o'zing yana qayta baho bergin keladi. Lekin nima demoqchiman? Lekin bu gullar qanday did farosat bilan ekilganiga qoyil qolasan. Lekin bu bizning Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorov bu o'zlari Gullar shahri, ya'ni Namangan shahrida tug'ilib o'sib, bizning Dang'ara tumaniga e'tiborsizlik qaratmoqdalar. Bu joyga mana yana qarang, mana fontanlar ishlab turibdi. Mana burchatkalar, yerdagi burchatkalar did farosat bilan hammasi joy-joyida qilib, bironta sinig'ini ko'rmaysan kishi. Lekin bizning yoshlar istirohat bog'imizda Dang'ara tumanida hammasi xo'ja ko'rsinga deb bilaman. Yana kamiga yoshlar istirohat bog'ining o'rtasiga arxiv joylashtirilgan. Yana yoniga kamiga qandaydir sog'liqni saqlash vazirligiga taalluqlimi bilmayman, klinika tushib qolgan. Endi ona haykalining oldini gapirmay Dang'ara tumandikini. Lekin bu holatga Xayrullo Bozorovga men murojaat qilamanki, hurmatli Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorov, bu mana bunday holatlarni
did e'tibor bilan qarashi uchun sizdan shuni talab qilamanki, shu men Farg'ona viloyat fuqarosi sifatida bizning tumandagi barcha tuman obodonlashtirish rahbarlarini bu Samarqand shahriga, ya'ni Registon mana shu maydoniga kelib, bular o'z ko'zi bilan qanday holatlarda bu yerlar ish bajarilayotganini sizdan talab qilaman. Bizning obodonlashtirish boshlig'i yana Ma'ruf Xolmirzayevga men murojaat qilamanki, Ma'ruf aka, mana bunday joylarni qiling. Siz yana men qayta aytayapman. Men hali ko'p gapiraman sizga. Qoramol bozorini yurgizaylik deganimda, siz menga qo'lis polvonlik qilib, xalq qabonasi boshlig'i Bahrom aka ismli rahbarni oldida meni yoqamdan ushlagansiz. Qo'lis polvonlik qilguncha mana bunday holatlarni yarating. Lekin siz dastlab bu obodonlashtirishdan oldin Dang'ara tumanining hokimining birinchi o'rinbosari, ya'ni qurilish sohasida vazifangizni bajarib keldingiz. Oradan nimadir bo'lib, sizni bizning Dang'ara tuman hokimi Shuhratjon Tojihakimov vazifangizni o'zgartirib, obodonlashtirishga o'tkazib, o'rningizga Madinaxon Azizovani o'z o'rningizga qo'yib qo'ydi. Lekin mana Madinaxon ham obodonlashtirishni bartaraf etib yurdi-yu, nimadir bo'lib xotin-qizlar birinchi o'rinbosari bo'lib Dang'ara tumanga saylanishdi. Mana bu joylarni ko'rib gapirging keladi. Lekin mana hurmatli yurtdoshlarim, naraqda chinorlar bor, hattoki chinorlar ham fasad bilan qilingan. Bizda lekin chinorlar bor. Chinorlar faqat men buni yana bilmaganlarga yetkazib qo'ymoqchimanki, bu chinorlar bizning Muqimiy ko'chamizdagi 23-sonli G'ofur G'ulom nomli maktabining yonidagi chinorlar qoldi xolos. Balkim shu joyda men shu YouTube orqali yoritganimdan so'ng, balkim sizlar o'sha joydagi chinor borligini ham bilib qolarsizlar. Mana men hurmatli yurtdoshlarim, hozir bundan so'ng men birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning otasining dafn qilingan joyi, qolaversa uning akasi, opasi, onasi yotgan qabr joylariga olib chiqib, u joylarni ham men ko'rsatib boraman. U joyda nechta obodonlashtirish ishchilari ish faoliyat qilyapti. Nechta Milliy gvardiya xodimlari u prezidentimiz, birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovni bir qo'riqlab yurgan joylarni ham men sizlarga hozir yoritib boraman. Hurmatli yurtdoshlarim, yana qaytaryapman. Bu joylarni qaranglar, ko'rib ko'zing quvonadi. Lekin bu joyga yana qaytaryapman, Xayrullo Bozorov Farg'ona viloyat hokimi. Siz haqiqiy shu mana shu sizni ustozingiz bo'lgan marhum birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning xotirasi uchun mana shunday joydek xuddi Dang'ara tumanini ham, yoshlar istirohat bog'ini ham xuddi shunday qilishga men sizga yordam qo'lingizni cho'zishingizni men shu Dang'ara tuman fuqarosi sifatida iltimos talab qilaman. Hurmatli yurtdoshlarim, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.